Instagramga kirmayman-da, mana bu yerda ishlayapman-da, mana shu telefonim yangilaydi, mana. Hozir Bekzodni reaksiyasini ko'ramiz. Bekzod? Telefon ber, telefon ber deyapsan, ha? Oxirgi 10 ta videomga like bosgan bo'lsang, beraman, aniq. Bo'l, och. Och telefoningni. Och. Bergacha mana telefon. Bosmaganman. Voy ulan. Nima deysiz aka, o'zingizni oldingizdagi odam bo'lib turib bosmagandan keyin boshqalar nimani kutasiz? To'la yaqin bo'lmay yo'lasam yana partnyormish. Obuna ham olmaganman desa. Voy. Qara, men bilan birga ishlab turib qara. Oxirgi 10 ta videoyim dedim. To'rtta, beshta. Instagramga kirmayman-da, mana bu yerda ishlayapman-da, mana shu telefonim yangilaydi, mana. 10 tasiga bosganda shuni beraman. Gap, gap. Boshqa tasi. Ee,